300 dollardan IT ga to'g'ri keladigan noutbuklar. Ikkitasi 280 dan, qolgan hammasi 300 dollardan. Mana 8 xil noutbuk olib kelib qo'ydik sizlarga foydalansa bo'ladigan. Core i5 hammasini protsessori. Ikkitasi Ryzen 5 5000 seriyasi, 12 GB 256 va 8 256 GB SSD xotirali noutbuk. Qolgani 8 GB operativ xotira, 1 TB HDD xotira va qo'shimchasiga 256 GB SSD xotiraga ega bo'lgan 15.6 Full HD ekranli noutbuklar. Hammasini garantiyasi 3 oydan 3 oydan beriladi. O'zbekiston bo'ylab доставка lari bepul. Sovg'asiga ajoyib manaqa ye, sharmanda. Manaqa simsiz sichqonchalar qo'shib beriladi, коврик lar qo'shib beriladi. Bemalol kelib olib ketmoqchi bo'lsanglar, agar ko'rib, tekshirib olib ketaman desanglar, Toshkent shahar Malika bozoriga Korzinka ni ichiga kelsanglar ham bo'laveradi. Do'konimiz shu yerda. Kelib ko'rib, xohlasanglar tekshirib, xohlasanglar shu, xohlasanglar boshqa variantlarimiz ham bor. Ko'rib, tanlab olib ketsanglar ham bo'ladi. Aloqadamiz, xohlasanglar direct yozinglar, xohlasanglar Telegram orqali, xohlasanglar telefon qilsanglar ham bo'ladi. Undan keyin telefon qilishga. Xayr, salomat bo'linglar.